Bu dunyoda ikki farzand ishlamasdan ham yashasa bo'lar ekan. Birinchi farzand otasidan, onasidan qarg'acha olgan farzand. U qancha ishlamasin, qancha yilmasin, qancha yugurmasin, baribir foydasi yo'q ekan. Ikkinchi farzand otasidan, onasidan duo olgan farzand bo'lar ekan. U ishlamasa ham Alloh berib verar ekan. Ana shundaylar qatorda Davronbek akam turibdilar. Allohim ularni Alloh yorlaqasin, Alloh rozi bo'lsin. Ana shunday kunlar bundan ziyodi bo'lib farzandlardan qaytsin deymiz. Otaning duosi farzand uchun tugalmas davlat. Onaning duosi boshiga davlat. His et, ular g'animat, ota-ona duosi har biridan qimmat. Keling, ana shu hazrati onalarni bilsangiz, haqiqatdan ham jannati ayol desangiz, shu ayollar sha'niga bitta chiroyli qarsak javob berasizlar.